Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala khayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, assalamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve barakatuh. Kur'an-ı Kerim, olimlar aytadilar ki, ma'no cihatdan umuman uch qismga taqsimlanadi. Birinchisi, e'tiqodga dalolat qiladigan oyatlar, aqida oyatlari. Alloh taoloning borligi, birligi, muqaddas kitoblarning barhaq ekanligi, farishtalarga iymon keltirish, qiyomat kuniga iymon keltirish, mana shu masallarni o'z ichiga olgan. Ikkinchi masallar Qur'oni Karimda ko'tarilgan masallar deydilar, fiqhi ahkom masalalari. Ya'ni ijtimoiy munosabatlar, jinoyatga beriladigan jazo, odamlarning shaxsiy hayotlari va ijtimoiy hayotga doir masalalarni o'z ichiga olgan. Uchinchisi deydilar, qissalar. Bizlardan oldin o'tgan payg'ambarlarni, qavmlarni qissalari, moziyga nazar. Ularning hayotlari qanday bo'lgan, ular qanday hayot kechirganlar, qaysi birlari saodatmandlikka erishganlar, qaysi birlari esa oqibatlari qanday bo'lgan. Payg'ambarlarning oqibatlari Hazrati Odam alayhissalotu vassalom, Nuh, to Muhammad alayhissalotu vassalomgacha. Undan keyin Alloh taologa isyon qilganlar. Demak, qissalar. Moziyga qarab ish ko'rmoq xayrlikdir. Nima uchun Alloh taolo Qur'onda qissalarni keltiryapti? Vaholanki Qur'ondagi har bir harf muhim. Nafaqat kalima, harf muhim. Demak, odamiy zot hamisha o'zidan oldinga qarashligi, yaxshilarni ko'rib ibrat olishligi, yomonlarni ko'rib esa hazar qilishligi kerak. Albatta, Qur'on nozil bo'lgandan keyin Qur'onni o'rgangan sahoba ikromlar, tobeinlar, tabaa tobeinlar o'tgan asrlar bu kalomu sharifni, bu kitobi ilohiyni o'zlariga singdirganlar. Va undan o'rnak olganlar, namuna olganlar. Bizni asri ayyomimizgacha odamlar bundan o'rnak olgan, bundan namunaga andoza olgan. Bobolarimiz, yaqin tariximiz hayotlari Qur'on edi. Yurish turishlari Hazrati Payg'ambar alayhissalomning yo'llari edi. Ba'zi hayotda ulug' odamlar o'tganlarki, ularning hayotlarini odamlar eslaydilar, undan o'rnak oladilar. Mana shulardan birlari Sharif shahrimizda yashab o'tgan oddiy bir inson, Sharofboy degan odam. O'kishining otalari Buxoroda katta boylardan bo'lgan. Hozirgi Mir Arab madrasasini shimoliy tarafda bog'cha bor edi, eslaringizda bo'lsa, o'sha bog'ga o'kishini hovullari bo'lgan. Demak, Arki Oliydan 200-300 metr keladigan joyda katta uchastkaga ega bo'lganlar. Sharofboyni otalari. Demak, shu qadar boy badavlat odam bo'lganlar. O'kishi yoshliklarda onalari vafot qiladi. Otalari boshqa ayolga uylanadilar, oyalariga. Va ozgina muddatdan keyin otalari vafot qiladi. Bu kishi o'gay onalarini qo'llarida qoladilar. Sovet tuzumi keladi. Bularni mol-mulklarini musodara qiladi. Bularni gorkamxoz xonalariga qo'yadi va hokazo ahvollari nihoyatda achinarli ahvolda bo'ladilar. Uni ustiga o'zlari yoshgina, boyni farzandi ishlab bilmaydilar. Unchalik ishga, mehnatga layoqatli emaslar. Va o'gay onani qo'lida. O'gay ona anvoyi azoblarini bu kishiga beradi. O'gay onalardan ham aka-ukalari bo'ladi. Lekin taqozoi davron bilan Sharofboyni ko'zi ko'r bo'ladi. Kechqurun uxlaydi, ertalab ko'r bo'lib bir ko'zi ko'rmay turadi. O'gay onani zulmida, sitamida yashaydilar. Sabr toqat qiladilar. Lekin o'kishi hamisha aytarkanlar, meni Sharofboy denglar. Chunki men boyning o'g'liman. Katta amirzoda, amirlar davrasidagi boyning o'g'liman. O'gay onalari kasal bo'lib qolgan ekan. 17 yil to'shakka mehlanib qoladi. O'zini farzandlari tashlab ketadi. O'gay farzand Sharofboy onaga qaraydilar. Bir ko'zlari ko'r, shu ahvolda zamonning qattiqliklarini ko'rgan o'kishini ba'zilar aytadilarki, zamondoshlari moyaklariga ham kasalliklari bor edi. 17 yil onaga qaraydilar. 17 yil o'tgandan keyin bir kun o'gay ona yig'laydi. O'kishining qo'llarini olib hungrab yig'laydi.
Şaraf boy bolam dedi, sen beni keçirgin. Eğer sen beni keçirmesen, Xudo ham beni keçirmeydi. Nima uchun? Otangdan katta mulk qolgandi, katta meros qolgandi. Senga qolmasin deb, kechqurun senga zahar bermoqchi edim. Qo'lim qaltirab ketdi, zahar ko'zinga to'kildi. O'shandan ko'rib olding. Seni ko'r qilgan meni zaharim dedi. Sharofboy o'qishnaqlarga duo qiladilar, onalar vafot qiladi. Bir xonadonda bir o'zlar yashaydilar o'qishni. Lekin nihoyatda sahovat pesha, nihoyatda muruvvatli odam bo'lganlar. Har hafta bitta masjidda xizmat qilganlar. Keladilar Xo'ja Zayniddin masjidida, Tagman Bofo masjidida, Xo'ja Tabbat masjidida. Uylari bor, joylari bor, o'zlariga yarasha. Bitta qiz o'qishdan qolgan. Oilalari aytsa-ki, qayerga boryapsiz? Xudoni xizmatida derkanlar. Xudoni xizmatida. Bir hafta bitta masjidga, boshqa hafta boshqa masjidga. Masjidlarga o'xshab janoza namozlariga deyarli hammasiga ishtirok qilar ekanlar. Hayotlarida o'zlari aytishlari bo'yicha yuzlab odamni qabrga qo'yganman dedilar. Nima uchun? Shu odamlar qabrga kirib biladimi yo'qmi? Sabri ko'taradimi yo'qmi qabrni? Qo'y shuni men qabrga qo'yay. Yuzlab emas dedilar, minglab odamlarni qabrga qo'yganman deb aytar ekanlar. Qabrga qo'yishdan oldin deganlar. Avval o'zim kirib maza qilib uxlab olaman bir. Yotib cho'zilib olaman. Tayyorgarlikni ko'raman. Ey Sharof boy, oxirgi joying shu yerda deyman, keyin qabrga qo'yaman. Qish kunlarining birida Xo'ja Zayniddin masjidiga borganlarida qarasalar ikki qorovul tortishyapti. Qattiqqina, yaxshigina qor yog'gan ikki qorovul tortishyapti. Biri aytadi, masjidni qorini sen kuraysan, ikkinchisi aytadi, sen kuraysan. Sharof boy borib qoladilar. Nima gap dedilar. Bir qorovul aytadiki, u gal mani qorovullik navbatim bo'lganda ham qor yog'di. Bu gal yana mani navbatim yana qor yog'di. Bir gal man tozaladim, endi bir gal bu tozalasin, ikkalamiz ham qorovul-ku. Sharof boy aytadilar, tortishmanglar. Men tozalayman. Bo'ldi, ikkalaringiz ham ishlaringizni qilaveringlar, men kurayman, tozalayman. Janoza kelib qoladi. Qor, qish, muz, Sharof boy janozani birga o'qiydilar, janoza bilan tobut bilan ketadilar. Janoza ham bir tuman taraf ketadi. Sharof boy borib, qabrga uni qo'yib, lahat qilib qaytib keladilar. U paytgacha asr namozi bo'ladi. Kelsalar ikki qorovul tortishyapti. Sharof boy tozalayman, kurayman deb ketib qoldilar-ku. Aytadilarki, g'am yemanglar. Shom bo'lsin, shomdan keyin chiqaman. Shomdan keyin bismillahir rohmanir rohim deb tunni kiyib, belni bog'lab chiqadilar. Qor kurashga. Bomdodgacha qor kuraydilar. Qish tunlari uzun bo'ladi. Tun bo'yi qor kurab chiqadilar. Masjidni qorini hammasini tozalaydilar. Men Allohning yo'lidagi xizmatkorman. Otam katta boy o'tgan. Birov so'ragan, sizni Sharof boy deymiz. Sizning hech narsangiz yo'q-ku, bitta yaktangingiz va bitta kichkina kulbangizdan. Aytar ekanlar. Bir ko'zim bor-ku. Ikki qo'lim butku. Ikki oyog'im butku. Iymonim bor-ku. Xudo, Parvardigor meni xizmatiga yollagan-ku. Eng katta boyligim shu emasmi deb aytgan ekanlar. Har qishda qor kelsa, Sharof boy masjidga kelar ekan. Birinchi masjidni qorini kurab bo'lganlaridan keyin borib hovullarni qorini kurar ekanlar. Odamlar aytishadi, ko'pincha hovullari kuralmasdan qolardi. Nima uchun? Ertalab bomdodga tom qattiq bo'ladi. Soat 10 larga borib choshqoq bo'ladi, qor ozgina eriydi. Qor ozgina erigandan keyin kurashni ilojisi bo'lmaydi. Avval masjidni tozalar ekanlar. Masjid Allohning uyi. Masjidni tozalashimiz kerak. Masjidni birinchi Allohning uyini tozalash kerak. Nima uchun o'zingizni uyingizni masjiddan oldin tozalamaysiz deganda qanday men banda bo'lib o'zimni uyimni Alloh taoloning uyidan oldin tozalayman deb aytgan ekanlar. Bu odam nihoyatda saxovatpesha, nihoyatda xizmatkor ekanlar. Ba'zilar aytadilarki, hech vaqt cho'ntaklarida 100 so'm pul yig'ilmaganlar. O'tgan zamonda 100 so'm pul katta pul edi. 100 so'm pul yig'ilmaganlar, ya'ni bir oylik pulni yig'ilmaganlar.
hamisha beraverganlar odamlarga. U kishining qariliklarida Akramov Mahmudjon Hojaka bor edilar, Sadriddin ayni maktabining direktori. O'sha kishi o'kishiga qaraganlar, o'sha kishi o'kishini ziyofat va iftordorliklar qilganlar. To vafotlarigacha masjidni xizmatida bo'lganlar. Yaktak bilan kelar ekanlar. Ko'chadan o'tib ketayotganlarida qarasalar bir kishi g'isht yuklayapti, yo bir loy qilyapti, to'xtab yaktaklarini ilib, bir soat, yarim soat o'sha yerga yordam berar ekanlar. Bo'lgandan keyin qo'llarini qoqib, yana yo'llarini davom ettirar ekanlar. Men Allohning xizmatkoriman, Allohning bandalarining xizmatkoriman deb. Juma kuni Mohi Sharif Ramazon 96 yilda o'kishi vafot qiladilar. O'kishini janazalarini G'afurjon domla o'qiydilar. Borib Hazrati imomga dafn qiladilar. Hazrati imomga qabrga qo'yib qarasalar qabr ahvoli og'ir. Ya'ni Hazrati imom bilamizki qabrlar qavatma qavat. Qabrga tushgan odam ko'rayaptiki qabrni tuprog'i oqayapti. Tuproq kelyapti qabrni tepalaridan. Ba'zi joylarga lattalarni tiqib qo'yadilar, lekin qabr cho'kadiganga o'xshaydi. Ertalab borsalar qabr cho'kkan. Qabr o'pirilgan. Murda tagga qolgan qabr o'pirilgan. Keyin domla G'afurjondan so'rashadiki, qabr o'pirilibdi Sharofboyning qabri, nima qilaylik? Shunda Akramov Mahmudjonni chaqirib, 3 kungacha qabr o'pirilsa, murdani ochib, qaytib boshqa lahadga dafn qilish mumkin deb aytadilar. Boradilar, qaytib tobutni qo'yadilar, murdani qaytib ochadilar, qaytib kafanlarni tozalab kafanlaydilar. Hazrat imomdagi bir daraxtni tagga joy qiladilar, o'sha yerga lahad qiladilar. O'sha yerga dafn qilmoqchi bo'ladilar. Lahadni qilganlar, tobutni ko'tarib keladilar, tobutni lahad oldiga qo'yadilar. Boshqa bir go'rkov keladi. "Hoy, nima qilyapsizlar?" dedi. "Nima qilyapsizlar? Nima uchun yerdan lahad qildingizlar?" "Bo'sh joy edi, lahad qilding endi." "O bu joy sotilgan joy. Bu joyni men sotib pulni olganman. Nima uchun birovni joyini birovga sotdingizlar?" Kim boshqa go'rkov so'raydi? "Qay so'raymiz o'sha odamdan? Endi biz go'r qozdik, murda bu yerga turibdi. O'sha odamdan so'raymiz, iltimos qilamiz, unga u yoqroqdan go'r kovlaymiz endi. U odamni qayerdan topaman endi men?" dedi u. "U odam peshin namoziga Xo'ja Zayniddinga keladi. Sharofboy degan odamga sotuvdim. Biron yil oldin Sharofboy degan odam kelib, bu joyni menga ko'rsatib, pulni berib ketuvdi. Men o'lsam, meni shu yerga dafn qilasan" dedi. Ana shu kishi Sharofboy. Shu qabrlari, shu tobutlari deb aytganlar. Alloh taolo o'zini sevgan bandalarini hech vaqt xor qilib qo'ymaydi. Alloh taolo birinchi ularga qalbi salim beradi. Bu voqea, bu hodisa adabiy bo'rtirma emas. Buni o'nlab odamlar ko'rgan, chunki u kishi 1996 yilda vafot qilganlar. Shunaqa xotirjam qalb sohibi bo'lganlar. Otalari badavlat bo'lganlar, lekin farzandini shunday tarbiyalaganlar. Xotirjam qalb sohibi qilib qanoatli qilib tarbiyalaganlar. Ana o'shanday tarbiyalaganlarki farzand mana shunday go'zal yashagan, hayot kechirgan. Agar molga muhabbatli qilib, moli ketsa tars yuragi yorilib tarbiya qiladiganlardan bo'lganlarida o'zi ham halok bo'lardi. Moliku baribir ketardi. Inshaalloh mana shularni hayotlarini o'rganaylik. Mana shularni hayotlariga voqif bo'laylik. Zamon tezlashyapti. Shiddatli bo'lyapti. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. Lekin Alloh taoloning bandalari borki, ular Allohning ishi bilan ovora. Oqibat o'shalarniki, Alloh taolo dunyolarini ham, oxiratlarini ham obod qilib qo'yadi. Hazrat payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, "Laysal g'ina an kasratil ard, valakinnal g'ina g'inan nafs." Boylik bu molu davlatning ko'pligi emas, boylik bu qalb xotirjamligi dedilar. Qanchadan qancha boylar bor. Molini hisobini bilmaydiganlar borki, taroveh namozini o'qish uchun bir soat vaqt topolmaydi. Bir soat vaqt topolmaydi. Qalb noxotirjam. O'ylaydiki, bir soat vaqtini bersa, dunyo to'xtab qoladi deb. Lekin ulug'lar aytganlar. Va hammamiz buni bilamiz. Bilamiz, lekin ishonchimiz kam. Dunyo biz sizsiz ham kelyotgandi. Biz siz bilan ham bardavom. Biz sizdan keyin ham o'zining hukmini joriy qiladi. Ibodat qilganimiz, toat qilganimiz,
Bir soat masjidga qolganimiz, masjidga bitta g'ish qo'yganimiz, kambag'al beva bechoraga bir xizmatimiz qoladi. Alloh taolo biz tobutda bo'lsak ham o'zi ishimizni o'nglaydi. Ihdinas sirotul mustaqim, sirotul ladzina an'amta alayhim, g'ayril mag'dubi alayhim valad dollin. Bir